Mening ismim Zebo. 45, musiqa, yoshdaman. Va qolganimga 10 yil bo'ldi. Butun hayotimni yagona qizim Layloga, musiqa, bag'ishladim. Uni o'qitdim, undirdim va nihoyat 2 yil avval ko'zimning oq-yu, musiqa, qarosi bo'lgan Layloni uzatdim. Kuyovim Farruh 28 yoshli kelishgan, musiqa, aqlli tadbirkor yigit. Qizimni shunday sevardiki, men ularning baxtiga qarab toymasdim. Musiqa, o'zim erisha olmagan baxtni qizim topganidan xursand edim. Dastlab Farruh menga shunchaki yaxshi kuyov edi. Hurmatli mehribon, musiqa, onajon deb tursa yuragim erib ketardi. Men unga, musiqa, o'z o'g'limdek qarardim. Ammo vaqt o'tgani sari nimalardir o'zgara boshladi. Yoki men o'zgardimmi? Men unda faqat kuyovni emas erkakni ko'ra boshladim. Uning kulgusi, uning kuchli qo'llari, uning nigohi. Bir kuni, musiqa, hovlida ikkovimiz yolg'iz qoldik. Qizim dugonalarnikiga ketgandi. U menga suv olib keldi. Qo'limga, musiqa, tegdi. Tok urgandek bo'ldi. Men tezda qo'limni tortib oldim. Ammo uning ko'zlariga qaraganimda u ham qizarib ketgandi. U ham his qilgandi. Musiqa, o'sha kundan boshlab oramizdagi ko'rinmas parda yirtilgandek bo'ldi. Bizning nigohlarimiz to'qnashganda endi shunchaki qarash emas. Musiqa, bu otash edi. Men bu hissiyotdan qo'rqdim. O'zimni koyidim. Musiqa, bu gunoh, bu xiyonat. Ammo yuragim buyruqqa bo'ysunmasdi. Har musiqa, safar u kelganida men o'zimni yo'qotib qo'yardim. Uning uchun yasanardim. Musiqa, uning uchun pishirardim. Men unga yoqishni xohlardim va men unga yoqayotganimni bilardim. Musiqa, bir kuni qizim ish bilan boshqa shaharga 3 kunga ketdi. Musiqa, ketishidan oldin eriga tayinladi. Dadasi onamga qarab turing, yolg'iz erikmasinlar. U ketgach uyimiz galati bir sukunatga, musiqa, cho'mdi. Men vahimada edim. U bilan yolg'iz qolish bu olovga, musiqa, moy sepishdik edi. O'sha kuni kechqurun choy ichib o'tirdik. Musiqa, suhbatimiz qovushmadi. Ikkimiz ham nimadir bo'lishini kutayotgandek, musiqa, edik. Nihoyat u jimlikni buzdi. Onajon, musiqa, men chiday olmayapman. Sizni har ko'rganimda Farruh kuyov, musiqa, bunday gaplarni qo'ying. Qo'ya olmayman. Siz ham xuddi shuni his qilayotganingizni bilaman. Ko'zlaringiz aytib turibdi. U o'rnidan turdi va menga, musiqa, yaqinlashdi. Men ham o'rnimdan turdim. Orqaga, musiqa, sarildim. Bu gunoh Laylo bilsa, bilmaydi. Musiqa, hech kim bilmaydi. Bu faqat ikkimizning sirimiz bo'ladi. Zebo, u musiqa, ilk bor ismimni aytdi. Onajon emas. Zebo. Musiqa, u qo'llarini belimga qo'ydi va meni o'ziga tortdi. Men qarshilik qilmadim. Qarshilik qilishga kuchim yo'q, musiqa, edi. Uning nafasi yuzimni kuydirardi. U egilib lablarimdan o'pdi. Bu bo'lsa, bu mening yillar davomida muzlagan vujudimni eritib yubordi. Bu 10 yillik yolg'izlikdan keyingi birinchi bo'lsa edi. Bu ochofat, bu talabchan, musiqa, bu qaynoq bir otash edi. Men uning quchogida erib ketdim. Qo'llarim beixtiyor uning sochlarini, musiqa, topdi. Men uni og'zimga yanada qattiqroq tortdim. U meni ko'tarib oldi. Men, musiqa, yengil kuchdek edim. U meni qizimning yotog'iga emas, mening yotog'imga olib kirdi. Musiqa, bu mening yolg'iz tunlarim o'tadigan joy edi. Endi u yolg'iz emasdi. U meni avaylab yechintirdi. Uning qo'llari tanamning, musiqa, har bir nuqtasini o'rganardi. Go'yo men yillar davomida kashf, musiqa, etilmagan bir xazina edim. Siz shunday go'zalsiz, dedi u hansira. Uning, musiqa, teginishlari, uning kuchli yosh vujudi. U mening ayolligimni qaytarib berdi. Uning lablari, uning lablari. Ular mening tanamning har bir nuqtasini uyg'otdi. Bo'ynimni, yelkalarimni, ko'kraklarimni, musiqa, ularni avval mayinlik bilan o'pdi. Keyin esa uchidan sekin tishlab oldi. Men urib yubordim. Bu lazzatdan boshim aylanib, musiqa, ketdi. Men uni mahkam quchoqlab, tirnoqlarimni yelkasiga botirdim. Uning, musiqa, issiq nafasi kintligimdan pastga tushdi. Uning tili maza. Men bunday lazzat borligini bilmagandim. Musiqa, men faqat ingay olardim. U mening ayolimni shunday ehtiros bilan o'pardiki, men aqldan, musiqa, oza yozdim. Men butunlay unga taslim bo'lgandim. Nihoyat, u ustimga chiqdi. Musiqa, uning qattiq turgan vujudi oyoqlarim orasiga yaqinlashdi. Men, musiqa, uning kattaligini his qilib, bir zum qo'rqdim. Bo'shashing, jonim, dedi u pichirlab.
sekin ichimga kirgizdi. Men ko'zlarimni qattiq yumib, labimni tishladim. Bu og'riq va lazzatning portlashi, musiqa edi. U bir soniya to'xtadi. Keyin sekin harakatlana boshladi. Chuqur va musiqa, mayin. Har bir harakat bilan men o'zimni yo'qotib borardim. Bu musiqa shunchalik kuchli, shunchalik yangi his ediki, men uzoqqa bormadim. Men qattiq qaltirab uning yelkasini tirnab bo'shashdim. Musiqa, u to'xtamadi. U jilmaydi. Endi haqiqiy lazzat boshlanadi. Musiqa, zebor. Endi u tezlashdi. Uning har bir zarbasi meni jannatga olib chiqayotgandek, musiqa edi. Men uning belini tirnardim. Oyoqlarimni uning beliga chirmadim. Uning ingrashi mening gashim. Biz, musiqa, ikki vujud emas, bir butun olov edik. Nihoyat, u chuqur ingrab, musiqa, sochlarimdan tortgancha ichimga otildi. Men ham uning ortidan larzaga, musiqa, keldim. Butun tanam qaltirab bo'shashdi. Biz bir necha daqiqa shunday qoldik. Musiqa, terlagan, hansirag. Ammo allaqanday bir galati, gunohkor baxtni his qilgan holda oshqa tun bizcha uxlamadik. Musiqa, uning kuchi, uning yoshlik ehtirosi meni hayratga solardi. U mendan yana va yana lazzat olardi. Men esa unga o'zimni butunlay bag'ishlardim. Biz har, musiqa, xil uslublarni sinab ko'rdik. U meni shunday mahorat bilan erkalardiki, musiqa. Men yillar davomida tanamda shunday otash yashiringanini bilmagandim. Ertalab uyg'onganimda u yonimda edi. U meni kuzatib yotardi. Siz ajoyibsiz, musiqa, dedi u pichirlab va yana o'pdi. Ammo quyosh nurlari derazadan tushishi bilan haqiqat yuzimga urdi. Men, musiqa, nima qilib qo'ydim? Men qizimga xiyonat qildim. Uning eri bilan oz yotog'imda. Musiqa, qizim safardan qaytdi. Baxtli hech narsadan bexabar. U erini quchoqladi. Musiqa, menga qarab kuldi. Mening esa yuragim pora-pora bo'layotgandi. O'sha kundan, musiqa, keyin men va Faru bizning yashirin hayotimiz boshlandi. Kunduzlari hurmatli qaynona, musiqa va kuyov, kechalari esa imkon topildi deguncha biz o'sha otashga qayta-qayta shingirdik. Bu dahshatli, musiqa, ammo shunday lazzatli edi. Men bilaman bu noto'g'ri. Men bilaman bu gunoh. Musiqa, men har kuni qizimning ko'zlariga qaraganimda vijdonim azoblanadi. Ammo men to'xtay olmayman. Bu olif bu meni ham kuydirmoqda, ham yashatmoqda. Musiqa, men o'z kuyovimni sevib qoldim va bu musiqa. Bu sir meni bir kun halok qilishi mumkinligini bilib yashayman. Musiqa, musiqa.